25. Yo'q, man so'rab. Qancha yurdi? Qancha yurgan ko'ring. 18 mingmi? 18 ming. 1800 mi? 1800 bo'lsa kerak. 2000 deng mayli. 200 kilometr kam 2 ana. Qo'lni bering qani. Naqd 80, naqd aka, mana shu 80 million naqd beraman. Necha pul bo'lsa bera olasiz? Aka, ochig'ini aytaymi? Ochig'ini ayting, yopig'ini aytmang. 90 dan baland bo'lsa beraman. Undan ag'a yo'q. To'g'risi. Metal qo'yilganini olasizmi 90 ga 25? Tayyorini. Agar olmoqchi bo'lganimda mashina olib kelmas. Ya manga 90 ga tayyor bor. Sizlar 90 dan o'tsa, men bu 2000 yurgan benzinligini beraman deyapsizlar. Sal insofsizlarda. Men o'zimdan ham baland narxga ololmayman-da. O'zimga sotish narximdan ham baland narxda qanday olaman? Sizni ko'rib Joni sog' bo'lsin. Mayli aka, 90 million deylik ham shuni, misol. Ha? 90 million o'zi deylik, Instagramga qo'yib beraman siznikini ham mayli. 2000 yurgan 25 emas. Bo'ladimi? Telefon qilishadi sizga. Men 100 dollar, 200 dollarga ham qo'ymayman. Pulga qo'yib bering deb keladi. Sizlarga mayli bepul qo'yib beraman deyman. Qo'yib beraymi? Ha? Telefonga nima deysiz? Instagramga qo'yaman deyaptilar, telefon raqamingizni aytasiz. Ha, tushuntirib chiqing. 90 dan baland bo'lsa beraman dedi. Men aytdim. Endi bilan рассрочка si turibdi-da, shuning uchun ham hozir 26 ni olgan yaxshilar 96,5 millionga. Bo'lib, bo'lib o'zini pulini to'laydi. 26 bo'lib chiqadi, 25. Ha, hozir mana shuni ham 90 deganman. Qo'y ekansiz. Ayting nomeringizni. Nomerda aytsin. 93lik 93lik 830 830 00 00 84. 84. Telefonga hushyor bo'lib turinglar, telefon qilishadi agar kimgadir muhim bo'lsa shunaqa. Qarang, u 23 nima bo'ladi u?